Kimlardir bu yurtni chekka deb atar. Ne iloj, tug'ilgan vatan qismatdir. Yerdami, ko'kdami jannat bilmadim. Har kimga tug'ilgan yurti jannatdir. Chetda yurganlar ham shu yurt farzandi. Har kim yoshin yashar, o'z oshin oshar. Bu elda bag'ri keng, jo'mard va tanti, shon shuhratdan yiroq odamlar yashar. Bu yurtning oftobi haroratliroq, tunda yulduzlari yirik bo'ladi. Paxsa devorlarda, qum zarrasida bobolarning shoni tirik bo'ladi. Cho'lning oy yulduzi, sayyoralari har tun zamin uzra kulib egilar. Ko'ngli cho'kmasin deb, o'ksimasin deb chetga chiqib qolgan chekkadagilar. Azaliy bir qonun qismatmikan bu, qaydaki urho ur haddidan oshgan joni shirin zotlar markazga qochib, fidoyilar doim chekkaga shoshgan. Jahongir Temurning lashkarida ham yovga ilk to'qnashgan shulardir, shular o'rtani himoya qilgan, asragan va o'zi jon bergan chekkadagilar. Hayotda har nega topilgay qiyos. Bizlar telba daryo, sizlar qirg'oqsiz. Kulsangiz boladay begard kularsiz. Siz bizlardan ko'ra samimiyroqsiz. Hamon tushlarimda tavob etaman qishloqning ko'hna tosh quduqlarini. Tonggacha qo'shiqday tinglab yotaman kirza etiklarining do'q-do'qlarini. Bobomning tulpori o'tlagan yaylov, momomning ko'ziga surma tortgan cho'g', qabristonlar uzra bo'y cho'zgan yalov, xirmon joylar aro yangragan xo'p-xo'p, bari qolib ketdi bugun chekkada. Lekin yuragimdan chetda emasdir. Men sizga o'g'il deb berganman va'da, bizni shu zaminga bog'lagan taqdir. O'g'illarim, qizim talpinar mudom, bobosin qabrini aylar ziyorat. Bu jonga yaqinlik yashar bardavom, bo'lsa ham zaminda qoyim qiyomat. Tongla mahshar kuni sarhisob payti, kim pastu, kim baland, yaratgan bilar. Lekin o'sha chog' ham bir gapni aytgum, mening suyganlarim chekkadagilar.